Assalomu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar, kanalimiz a'zolari. Xudo xohlasa, bugun biz navbatdagi bemor bilan suhbatlashamiz. Bemorimiz Qirg'iziston Respublikasidan, opa. Qirg'iziston. Qirg'iziston qayerdansiz? Qizilqiyada. Qizilqiyadan. Xo'p, bemorimizda L3, L4, L4, L5, L5, S1 umurtqalarida 3 mm, 5 mm, 5 mm grija kasalligi bor va spondiloartroz va anterotrolistez, ya'ni umurtqa pog'onasi siljish kasalligi bor. Qaysi oyog'ingiz og'rirdi? O'ng oyog'i. O'ng oyog'ingiz og'rirdi. Men juda ko'p efirlarimda aytaman, aytaman, opalar. Bemorlarni chap oyog'i og'rigandan ko'ra o'ng oyog'i og'rigan yomon bo'ladi deyman. Sababi bu yerda mana kuzatib turadigan bo'lsanglar ko'rasizlar, yaqinroq olib kelaman. 3 mm, 5 mm, 5 mm grijadan tashqari mana spondiloartroz, mana spondiloartroz, grija, protuziya. Asosiy mana spondiloartroz bilan listez, mana L4 umurtqa jilib qolgan ichkari mana. Listez kasalligi mana. Bu kasallik bo'yicha temir qo'yamiz deyishadi ko'p joyda. Xo'p. Opa, siz necha yildan beri bemorlar? 15 yildan beri. Chalingansiz 15 yildan beri, qarang. 15 yildan beri dori darmon qilib yuribsiz. Dori darmon qilib yuraverman. Xo'p, xudo xohlasa mana bu yo'nalish meditsina isbotlab bergan yo'nalish, ya'ni manual terapiyani hech kim отказ qila olmaydi. Harakati cheklangan umurtqalarni harakatini yaxshilash degani. Xo'p. Yonbosh bo'lib yotamiz. 75 yoshdaman dedingizmi? 75 ta. Yaxshi. Yotamiz. Bas, siz Bismillahirrohmanirrohim. Orqaga tashlaymiz. Bo'sh. Bo'sh. Yaxshi, bu tomonga bo'lamiz. Ancha ochilibdi уже. Bugun 5-kun, ha? Bugun 5-kun. Yaqinroq kelamiz xola menga. Zo'r bo'ldi. Keyin qarab yoting, osmonga qarab yotamiz. Qo'limizni berib turamiz xola. Bo'sh. Bo'l, qimillab yotdi. Xo'p, chidasa bo'lar ekanmi? Bo'larkan. Demoqchimanki, kimlardadir har xil holat bo'ladi-da. Meni deydi, onam deydi, 70 yoshda, 75 yoshda, belida grija bor, manual terapiyaga yaraydimi, yo'qmi deydi. Nima uchun men sizni olib chiqdim bu yoqqa? Yoshi bemor, yoshi katta bemorlarni suhbatlashganimiz sababi mana manual terapiyada chidasa bo'ladi. Chidasa bo'ladi. Chidab 5-kun nojo'ya ta'sirini sezmadingizmi? Yo'q, yaxshi. Necha foiz o'zingizda o'zgarish sezdingiz? Bugun ko'p o'zgardimda. Ko'p yaxshi. 30-40% bormi? Bor, bor. Yaxshi. Demoqchiman, birinchi etapda. Birinchi etap. Men kelganingizda ko'rib aytganman, qiyshayib yurganingizda, opa. Sizni men 3 etap davolayman. Bosqichma bosqich qilamiz dedim. Qarang, bosqichma bosqich deganim sababi faqatgina grija emas. Misol sizda ham 3 etap deganman. Nima uchun? Grijani o'zi tez yaxshi bo'ladi. Grijadan tashqari diagnozlar bo'lsa, bizda ham ozgina muddat kerak. Sababi bu kasallik mana 15 yil bo'ldi deyapsiz, 7 yildan oshdi deyapsiz. 15 yillik kasalni bir etapda men ham eplab berishim qiyin. Menda ham ozgina muddat ketadi. Sizlardan gimnastika bajarasizlar uylarda. Uyga borib. Qattiq joyda yotasizlar, rejimlarni saqlab berasizlar. Tushundinglar-a? Endi demoqchimanki, xudo xohlasa, siz yaxshi bo'lib qolsangizlar, biz obro'yimizda falon joyga borib yaxshi bo'lib qolibdi degan gap biz uchun ham obro' hisoblanadi. Endi buning uchun rejimlarga rioya qilasiz. Xo'p, xo'p, sizga va bizni kuzatib turayotgan kuzatuvchilarimizga kanalimizdan Dilshod Muxtorov yoki Dilshod grija davolash deb yozsanglar, YouTube'dan chiqamiz. Bo'yin grija mashqlarimizni, bel umurtqa mashqlarimizni ko'rib bajarishingizni tavsiya beramiz. Xo'p, o'zingizlarda ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar.